Xo'p, hamma salom. Hozir Telegram'ni qisqacha har xil funksiyalarini o'rganib ketamiz. Xo'p. Bizda Telegram bor, lekin bir xil funksiyalarni ko'pchiligi bilmaymiz. Nastroykalar, ko'p kechimiz ma'lum bo'lsak, hamma biz ma'lum. Nashni kunduzgi rejimga o'tishimiz mumkin. Xo'p, bu kompyuterning versiyasi, telefon versiyasi ham bor. Misol uchun mana advanced degan klubdan bosib, avtomatik mana downloadlarni o'chirib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni kelgan videolarni yoqilgan bo'ladi, shularni o'chirib qo'yishimiz mumkin. Avtomatik skichet qilishdan oldini oladi. Ular hammasini mana shu yerda nastroyka qilamiz. Bundan tashqari telefon nomerlarimizni hech kimga ko'rsatmay, hammaga ko'rsatish o'zimni kontaktlarni hech kimga ko'rsatmasligim mumkin. Imam yo'lda ham mana misol uchun mani nomerimni kimdir yozib qidirsa topa olmay qolishi mumkin. Man my contact qo'yaman, u odam mani kontaktimda bo'lsagina mani topa olaydi. Nomerini yozsa chiqib keladi Telegramda. Hatto begona odam mani nomerimni saqlang qiladigan bo'lsa Telegram chiqmaydi. И aynan bitta odamlar uchun ruxsat berib qo'yishimiz mumkin. Mana bu yerda kirgan chiqqan vaqtlarimizni nazorat qilishimiz mumkin. Misol uchun uni qilsak hamma ko'radi bizni vaqtimizni, biz ham ularni vaqtini ko'ramiz agar yoqqanmiz. My contact faqat mani kontaktim deydilar. Nobody'da hech kim man ham ularni vaqtini ko'rolmayman, ular ham mani vaqtimni ko'rolmaydi. Mana bu yerda xuddi shunaqa alohida ko'rishimiz mumkin. Aynan bitta odamni vaqtini ko'rib turadigan qilib qo'yishimiz mumkin. Xo'p, forward message deganda hech kim misol uchun bizani yuborgan SMSimizni birovga forward qiladigan bo'lsa, tepada yozilgan nom bilan, nick bilan bizga kirolmaydi. Ya'ni secret message degan yozuv chiqib qoladi. Profil foto, profilimizni rasmlari, hammaga ko'rsatishimiz mumkin, kontaktlarimizni ko'rsatishimiz mumkin, yana ham yo'qda faqat o'sha tanlagan odamlarimizga ko'rsatish mumkin, ko'rsatmaslik mumkin. Bu shunaqa funksiyalar. Telefon, telefon ham xuddi shunaqa. Hammaga faqat kontakt, hech kim. Guruhdagi kanalga qo'shish taqiqlab qo'yishimiz mumkin. Mana bu yo'qda biza mana shu nomerimizga kirgan akkauntlar chiqarib yuborishimiz mumkin hammasini bir vaqtda. Boshqa akkauntlar. Kod qo'yib qo'yishimiz mumkin, ya'ni kompyuterga kirganda kod so'ralgan qo'yishimiz mumkin. Biroq bizani akkauntimizga kirganda kod so'rab turadi, kiram. Xo'p, mana bu narsa bu misol uchun biroq bizani akkauntimizni ochayotgan bo'lsa, unga Telegramdan kod keladi, 5 talik. Kodni tergandan keyin yana qo'shimcha parol so'raydi. Mana bu shu joy. Mana. Oldingi parol, yangi parol, yangi parol, yangi parol. Manda bu parol bor, 2 talik. 2 etapli kod qo'yib qo'yilgan. O'shaning uchun mana akkauntimni hech kim kira olmaydi. Qo'shimcha zashita hisoblanadi. Xo'p. Chatlarni rangi, tuzilishi, hamma narsasini o'sha yerda joylashtirib ketishimiz mumkin. Profilimizni o'zgartirish, rasm, video qo'yishimiz mumkin. 8 sekundgacha bo'lgan video qo'yishimiz mumkin. Username, bio yozishimiz mumkin. Nom, rasm o'zgartirishimiz mumkin. Xo'p, Telegramni qisqacha nastroykalarini tushunib oldik. Guruh ochishlarini ham bilganmiz, kanal ochish, guruh ochishlarini hammasini ko'rib chiqqanmiz. Bilamiz, mana bularni ishlaydi hammasi juda ham yaxshi. Hop, yana qo'shimcha savollar bo'lsa, bemalol mana kommentariyada yozib ketishingiz mumkin. Sog' bo'ling.